O'zbekiston Respublikasi Prezidenti, Qurolli Kuchlar Oliy Bosh Qo'mondoni Shavkat Mirziyoyevning tegishli farmoyishiga muvofiq, bugun erta tongda Mudofaa vazirligi qo'shinlari o'quv trevogasi bo'yicha ko'tarildi. Во-первых, на Востоке действия такого рода, они в первую очередь имеют такой психологический характер. Eng avvalo, sharqda bu kabi xatti-harakatlar ruhiy ta'sir etish vositasidir. Prezident Qurolli Kuchlar Oliy Bosh Qo'mondoni sifatida keng qamrovli harbiy mashg'ulotlar o'tkazadi va birinchi navbatda mamlakat ichkarisidagi o'z qudratini namoyish qilgan bo'ladi. Ikkinchidan, muayyan ma'noda uning mavqei kuchliligini ichki o'yinchilarga ham ko'rsatishni anglatadi bu. Deylik, Qozog'iston prezidenti ham oliy bosh qo'mondon sifatida bunga o'xshash keng ko'lamli harbiy amaliyotlarni goho o'tkazib turadi. Qozog'iston uchun favqulodda voqelik emas, lekin boshqa markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining ham bu kabi harbiy mashg'ulotlar qatnashib turishlari menga ma'lum. Ayni paytda Shavkat Mirziyoyev o'zining prezidentlik vakolat ijrosiga yaqinda kirishdi. U o'zining yangi maqomida ilk bora bu kabi harbiy mashg'ulot o'tkazyapti. Shu bois ham bu mashqlar eng avvalo mamlakat ichkarisida Mirziyoyevning qudratini ko'z-ko'z qilishdir. Undan keyin O'zbekiston ichkarisidagi vaziyat va eng muhimi mamlakat qurolli kuchlari daxil barcha kuch tizimlarini o'zi nazorat qilayotganini namoyon etishdir. Boshqa tarafdan, hozir o'zini jiddiy mintaqaviy lider sifatida taqdim etayotgan O'zbekiston buning uchun lozim darajada harbiy imkoniyatlarga ega ekanini ham ko'rsatyapti. Eng qizig'i, agar dunyo davlatlarining jangovar salohiyatlariga oid xalqaro reytinglarga qaralsa, aynan O'zbekiston Markaziy Osiyoda peshqadam mavqeni egallaydi. Ham qurolli kuchlarning jangovar salohiyati, ham ularning soni va yana hokazo ko'rsatkichlar bo'yicha. O'zbekistondan keyingi o'rinni esa mintaqada odatda Qozog'iston egallab kelgan. Shu nuqtai nazardan, O'zbekiston hukumati yana bir bor o'zining mintaqaviy o'yinchi ekaniga oid anchayin jiddiy ambitsiyalarini namoyish etmoqchi. Bu ambitsiyalarning qanchalik asosli ekanligini o'z harbiy salohiyati bilan isbotlashga ham hozir ekanini namoyish etmoqchi. No, na samom dele ya bu zdesh primoy svyazi ne videl. Yo'q, men bunda IŞİD bilan bevosita bog'liqlikni ko'rmayapman, chunki IŞİD qudratli qurolli kuch sifatida tahdid emas. Buni amaliy hayot ko'rsatgan. Aksincha, IŞİD insonlar ongiga qanchalik ta'sir qila olishi va Markaziy Osiyo daxil dunyoning turli mamlakatlarida o'zining mudroq oyalarini tashkil qilishi bilan xavfli. Portlovchi uskuna yasash uquviga ega terrorchilar guruhi armiyasi qudratli bo'lgan har qanday davlatga ruhiy jihatdan kattagina ziyon yetkazishi mumkin. Deylik, Amerika Qo'shma Shtatlari bunga misol. Ya'ni sizning jangovar qurolli kuchlaringiz va qudratli armiyangiz bo'lishi mumkin. Biroq bu hali mamlakatingiz terrorchilikdan butkul himoyalangan degan gap emas. Buni boshqa davlatlar tajribasi ham ko'rsatadi. Shuning uchun ham menimcha ushbu mashg'ulotlar IŞİD va ularni qo'rqitishga qaratilmagan ehtimoli katta. Chunki bu bilan radikallarni qo'rqita olmaysiz. Aksincha, bunga o'xshash mashg'ulotlar ular uchun ta'bir joiz bo'lsa, buqaga ko'rsatilgan qizil mato vazifasini bajarishi mumkin. Ya'ni Markaziy Osiyo davlatlari hamma joyda kuch qudratlarini namoyish etaversa, kutilmaganda ularning orqasiga zarba berib qo'yishlari ham mumkin. Shuning uchun ham menimcha O'zbekistondagi keng ko'lamli harbiy mashg'ulotlar birinchi navbatda ikkita ichki va tashqi auditoriyaga qaratilgan. Ya'ni Shavkat Mirziyoyevni birgina yaqinda prezidentlikka kelgani emas, balki qo'lida salmoqli harbiy vositaga ega inson sifatida ham ko'rsatishdir. Tashqi auditoriyaga kelganda o'z kuch-qudratni qo'shnilari barobarida AQSh bo'ladimi, Rossiya yoki Xitoymi yirik geosiyosiy o'yinchilarga ham namoyish etib qo'ymoqchi. На официальном уровне маловероятно, потому что это внутреннее дело государства. Agar boshqa bir mamlakatning mustaqilligiga daxl qilmasa, harbiy mashg'ulotlar o'tkazish har bir davlatning ichki ishi. Shu bois ham katta ehtimolla bu kabi munosabatlar rasmiy miqyosda bildirilmaydi. Norasmiy aksadolar esa albatta bo'ladi. Odatdagidek, Rossiya ommaviy axborot vositalarida birdaniga ta'bir joiz bo'lsa, Markaziy Osiyo bo'yicha ko'plab pseudo ekspertlar paydo bo'lib qolishlari. Ular bu mashg'ulotlarni Rossiyaning manfaatlaridan kelib chiqib tahlil qilishga tushib ketishlari ham mumkin. Ya'ni ular Rossiyaga qarshimi yoki Rossiyani qo'llovchimi degan mazmunda.
chunki qolgan markaziy osiyo davlatlari ham muayyan tanaffus bilan bu kabi harbiy mashg'ulotlarni o'tkazib turadilar. O'zbekistondagi harbiy mashqlar nega tilga tushdi desangiz, Shavkat Mirziyoyev prezidentlik kursiga o'tirgandan beri o'tkazilayotgan bu birinchi mashg'ulotlardir. Boshqa tomondan, Rossiya ham o'ziga qarshi sanksiyalarning kuchaytirilishi manzarasida yaqinda o'z tarixidagi eng yirik harbiy mashg'ulotlardan birini o'tkazgan edi. Bu namoyishkorona mashg'ulot bilan G'arbga o'zining kuch-qudratini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi. Demoqchimanki, sobiq Sovet hududida bunga o'xshash mashg'ulotlar yangilik emas.